Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning xohlasa bugun dushanba kuni, bugun 8-iyul 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex yonidamiz. Ya'ni Ibrojon ukamizni xonadonlari kelganmiz. Qo'zlarni udarlari gapdagilar, nomradinlari gapda. Ibrojon taniganlar bormi? Alaykum assalom. Ibrojon, yaxshimisiz? Rahmat aka, xudo. Xudo xolasa bugungi syomkamizda 3 partiya qo'ylar bor. Soni nechta Ibrojon? Soni 300 aka. 300 boshmi? 300 bosh aka. 300 bosh qo'ylar bor ekan akalar. Hammasini sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Qo'ylarni liderlari kelganlar, mana baqvatigina qani qo'chqorlarni. Ularni kelib ko'rish kerak. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldirasizlar. Biz ashaddiy muxlis akalarimiz, ukalarimiz iltimos qilamiz. O'sha kommentariyadan bittadan olovchani like tumashib, mana shuni belgisini berib qoldirib chiqib ketasizlar degan umiddamiz. Birinchi partiya nechta oylik bu Ibrojon? 50 ta aka, bilasiz. 50 ta. Qo'ylar qayerdiki? Tojikistondiki aka. Tojikistondiki. Necha oylik bular? Bular 7 oy 8 oyga qarab ketyapti. 7 oy 8 oyga qarab ketyapti. To'lgan qo'zlar aka. Juda o'ta baqvat qo'ylar ekan, ammo ha. Qo'yib olmoq hammasiniki aka. Bu sariqlarni qaranglar akalar. Mana qo'chqormi hammasi? Hammasi qo'chqor aka. 300 ta ya? 300 ta ha. Hammasi qo'chqor ekan. Boylar necha primer nima ularda? Bular 75 plus aka. 75 plus. Eng kattalarim bular? Eng kattalari bular ha. 75 plus atrofidagi qo'zi qo'chqorlar. Hammasi polvon qo'zlar. Yebichlar joyida. Dastavka qanaqa bo'lyapti? Dastavkasini bitta olishsa ham O'zbekiston bo'ylab qilib berishga harakat qilamiz. Bitta olsa ham ha? Aha. Akalar kalla boshlangan deb og'zida yarasa bunnoqqami yo'tal bo'tali xudo xolasa yo'q ekan. Qo'ylar вообще shikarni holatda. Ibrojon qanchadan bular endi? Bular hayot aka 2.600.5 demaymiz aka. 50 tasini bitta olganga 2.300.000 dastavkasi bilan qilib beramiz aka. 2.300 dan. 2.300. Zo'r narx. Narxi ham zo'r aka, arzon. 2.300.000 so'm. 300 ta qo'y bor aka, sotishim kerak. Sotish kerak. Bor yana olib kelish kerak. 600 ta qo'zi olgan ekan, 300 tasini olib kelish kerak. Katta yo'lni bo'yida, bu taraf Toshloqdan kelish, bu tarafi Quvaga ketishda yo'lni bo'yida. Akalar kelaverasizlar. Yo'lni bo'yida mana shu qo'rada ko'rinib turibdi o'zi qo'ylar. Yo'lni bo'yida qo'yni ko'rsangiz to'xtaveradi. Ibrojonning qo'yxonasi desangiz ko'rsatib yuboradi mana. Kam bormi Ibrojon? Hammasini 50 tani bitta olaman deganga o'zim o'tib aytib beraman aka. 22 dan berasizmi 50 tani? 22 danga zicha qoplamay qoladi. Hammasini bittaga. 50 tani olishsa aka, dastakasini qilib beraman aka, xudo xolasi. 50 tani mana shu 50 tani sa yo'lida qiling bo'lmasa. Unda aka chana o'tib beramiz aka, xo'p telefon qilib kelishaversin. Qo'ylar akalar 1-2 kiloga 1-2 santimetrga farq qilishi mumkin ichida. Ay, atak bir xil. Aka 50 ta zo'rini ajratdimda aka, xudo. Eng kattasini ha. Eng kattalari charchog'i bor ekan akalar, charchog'i bor degan. Damini olib charchoqlar chiqib, ular pardozi bo'lsa. Tojikiston qayerdan keldi bular? Dushanbadan keldi. Dushanbe. Mana qo'ylar qaranglar akalar. Hammasi o'z tulashni boshladi. Garbanovga ham bitta e'tibor beringlar-da, kalla boshlariga ham. Qo'ylar qovurg'alari ham ashi qalin. Baquvatda qo'ylar ekan. Mashalloh. Bu kelib ko'rish kerak bularni, jivoy bor. Sizlar ko'rgan odam bari boshqa, telefondan. Buni olishmaydi, o'z tulaydi. O'z tulaydi. 22 ani berasmi? Bo'ldi, sotdim aka, 22.5 dan hammasini bitta joyga. O'g'lar dunmasini qarang. 2 yashali qo'chqorlar dunmasiga o'xshab ketdi. Qo'chqor dunmasidan katta biladi bu. 2.250 dan bo'lsa 10 ta olsa ham ketaveradimi Ibrojon? 10 ta ajratmasdan bo'lib olaman, 10 tasini desa ham ketaveradi. Ketaveradi, optim narxda. Optim narxda. 10 ta ajratmasdan shunday bo'lib cho'ponchasiga haydab olsa ham ketaveradi ekan, kelar mana. O'z sarig'ini qarang. Qo'ylar ham vashi baqvat ekan. Mana. Ular qarang. 50 kilo osh chiqadi shu ha? Chiqadi xudo xolasa. Tri vazni aka 50 kilo osh chiqadi mana shu sariqlar, mana shu qo'zlar bor-ku. Tortganim yo'q, lekin primerni chiqadi. Primerni chiqadi, ha xudo xolasa. Qarang aka, ajratganim yo'q, qo'limga kirganini ushlayapman. Ajralgan sari ko'rinaveradi qo'yga. Mashalloh. Hamma polvon qo'zlar. Qo'ylar akalar 75 arbal. Kechida. Mana. 22.5 dan bo'lsa ketdi ekan aka. 10 ta 15 ta hayda bo'lib olsangiz ham ketaveradi. Addush tavsiya qilaman. Velikan bo'lib ketadi deganlardan xudo xolasa. Haqiqiy bular. Masala bo'ladi, 200 kilo olinglar aka. Xudo xolasa, vashi katta bo'lib ketadi akalar. Mana qo'chqorlarni qarang. Dumbalari ham hammasi kelishgan ekan. Qo'ylar semiz ham, keyin yo'g'onligi ham akalar, yelkali qo'ylar ekanda. Vashi polvon qo'ylar. Bunaqa polvon qo'zlarni bel kamdan kam ko'ryapman mana. Yaqinda ham bitta yerda ko'rib oldim, mana ikkinchisi mana shu bo'lyapti. Haqiqatdan polvon ekan, tan olish kerak. Qo'zlar polvon ekan. Endi videoda katta qo'y kichkina, kichkina qo'y katta ko'rinadi. O'shaning uchun aytamiz, imkoniyat bo'lsa kelib ko'rib qo'ylar. Bo'ylarni o'lchab berdingiz, o'lchab tashlab berasiz? O'lchab tashlab beramiz aka, kilosini ham bo'yini ham o'lchab tashlab. O'lchab tashlab beriladi. O'sha bo'y boradi akalar mana. Kallalari ham yo'q zo'r. Tavsiya qilaman, o'sha telefon qilib turgan hoji bolalarimizga tavsiya qilinadi. Zo'ridan boqaman deganlarga mana. Haqiqiylari aka, kalla boshi ham toza mana shu. Yo'q.
Birodarlar ikinci partiya, bunun sonu 25 degan. İbrahim bunlar bir xil hozirgilar bilan. Bir xil aka, hali ko'payib ketmasin, talqonlar ko'payib ketmasin deb 25 tasini alohida qo'yib qo'ydik. Ha, nagil bekka sig'may ham qolardi hozir. Sig'may qoladi, hali videoga qana chiqar, qanaqa bo'lsa ajratib beradi to'g'risi aka. Hozirgilar bilan bir xil ekan bular, 25 ta soni. 25 ta soni, bitta odamni qo'y aka. 25 ta bitta odamni qo'y. Jonivorlar bular ham juda bo'ylari baland ekan, ha? Bo'ylari balandlar, ko'pining ichida aka. Jonivorlar. Qo'ylar akalar vaqti bag'va degan. Ajragan sari ko'rinaveradi-da, hozirgan. Yakkalagan sari, ha? Yakkalagan sari. Ko'p ichida ko'rinmaydi. Ular qaraydi, illigini bitta baho beringlar. Illiklari bor-ku, vaqti bag'va degan qo'chqorlari. Bilyojon, bular qanaqa endi bular narxi? Bular bir xil aka, o'sha 23 dan 22.5 dan bularni ham sotaveramiz aka, hammasini bitta olasiz. 22.5 dan. Aha. Bitta olsa ketaveradi. Bitta olsa ketaveradi. Mana qarang. Mana shu joy yoqtida menga kelar. Bitta bitta degan. Ha, zo'r ekan ha o'sha. Dummalar chiqdi. Chiqdi ekan, o'zimda ham stoykalar ham zo'r ekan. Qanchaga berasiz mana shunaqa bittalab olganga? Tanlab olsa. Endi chipcha qo'shilib qoladi aka. Qancha qo'shiladi? 23 ga. So'raydida ba mana shuni aytganda qanchaga berasiz deydi. 23 ga beraman. 23 ga qo'yib olinchi. 5 xil barobar o'tmaymiz aka. 23 dan. Bulardan sal tushing endi, ikkinchi, birinchi bo'ldi. Bo'ldi, 22 dan aka bular. Bir joyga olsa, ha? Bir joyga olsa 25 dan, 22 dan qilib. 22 dan 1,200,000 so'm, 50 ming nagin arzon bo'ldi. 50 ming. Bir xil akra, faqat ikkinchi chiqaruvchi nagilarga 50 tanchiga qo'shib olib, yana shuni ajratib bersangiz, ajrata olmaysiz ularni. Shunaqa aka, ajratsangiz. Xayri bor, ha, o'tib berasiz, bozor olamidan. Xudo xolasa, bozor olamidan nechta o'tib beramiz, xayri. O'tib beringlar, akalar. 2,200,000 so'mdan aka, 250 dan o'z nagilar, yana tushdi buni ana. O'tib beringlar, xayri bor. Aytganiga hech qachon sotmagan, kelasiz, akalar o'tib beriladi. Yarmini tanlab jo'natib olsa ham jo'natib yuboraveradi, xudo xolasa. Qo'ylariga omon akalar Abdush tavsiya qilaman. Kecha telefon qilgan ukalarimiz bor, birodarlarimiz bor, mana meva chevan sotdik, qaysi qo'ydan qanaqasi tonglar, mana mana shularni olinglar akalar. Urruqqa sotasiz, xudo xolasa, yalantirib sotadi, yetib kelgan. Xudo xolasa, inshaalloh hoji. Bular bitta yoshiga Ibrojon 2,200 dan qo'ydingiz, lekin hammasini siz o'tib berasiz. O'tib beraman. Ha, xursand qiladigan qilib. Bitta oyog'idan baraka topsa, xursand bo'lsa, keyin bizga tatiydi bular. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar o'tib beradi, telefon qilinglar, ashni arzon beradi. Yo'q, qo'ylar gap yo'q ekan. Addush tavsiya qilinadi, 25 ta bir kishiniga. 2 kishi olsa ham bo'laveradi. Tanlab olganga akalar unaqa 100 ming, 50 ming farq qilgan xolos. Unaqa 500 ming, 300 ming farq qilmaydi. Gap yo'q. Birodarlar, mana qolgani bitta. Pardoz belgini charchoq balandagilar olib kelib qo'yib yuborishdi, mana chekda yuribdi. 100 necha deysiz bitta? 183 ta mana shunaqa. 180 ta plus minusi bor aka. 180 ta oshiqroq qo'zi bor ekan akalar, mana qo'ylar. O'ta dahshatlar, Alloh aqrang akalar. Bular juni olsa vaqti ko'rinadi. Hozir bu usti vaqti. Bular charchoqdalarga chun akali junini ham olib qiynalgan qo'ylar. Charchoqda hozir yana yotqizib junini olsa o'ta qiynaladi qo'ylar. Sal qonni to'yib charchoqlari chiqib olsa bu qo'ylar o'zini ko'rsatib yuboradi aka, xudo xolasa. Mana akalar tavsiya qilaman, zo'r qo'ylar ekan, mana. Ibrojon, yengil berasizmi ularni? Yengil beramiz aka, hammasini yengil beramiz, xudo xolasa. Qancha qilib o'sha junni oladigandan ham pulini ham o'tib berib narxi aytdi. Yengil oladigan narxini ham pulini ham o'tib beramiz aka. Qancha deysan, 180 ta oshiqrog'i nima? Endi buni ham oladigan 180 ta endi olishi mumkin, lekin 10 ta, 15 ta, 20 ta bo'lib olsa ham o'pti narxi. Qanaqalarga kelishtirib beraveramiz aka? Qancha qilib beramiz? 10 ta, 15 ta olamiz deganlarga ham kelishtirib beramiz. Xudo xolasa, narxi bizda arzon aka, har doim. Ammo akalar birinchi qo'l, akalar buncha 300 ta qo'ydi, uncha ham hisob kelgan yo'q hali. Ana. Vafshi zo'r kelibdi qo'ylar haqiqatdan. Acha bular hali o'zingizdan mana xolis ayting, charchoqlari chiqib olsa keyin ko'rinadi-da qo'y aka. Charchoq chiqsa bular dumbasini vafshi zo'r ekan qo'ylarda, ha? Mana zo'r, tikka dumba aka, xudo xolasa. Qo'ylar baqvat. Narxini ayting bular, qancha qilib berasiz endi? Optimga ayting. Oldi qoshdi qilmasdan bitta bo'ladiganini aytaveray, xudo. Yaqin qilib ayting. 2 milliondan optimaga olganga beramiz aka. 2 milliondan. Aha. Zo'r. Shunday kelib turib hozir aka mana. 180 ta endi hammadan ham joyi yo'qda. Shuni o'rtasidan bitta bo'lib turib, yarmini haydaymasam ham 2 milliondan ketaveradi. 20 ta bo'lib haydasam ham ketaveradimi? 20 ta bo'lib haydasam ham ketaveradi aka. Ketaveradi. Qo'l bilan tortmasa bo'ldi. Ha, qo'l bilan tortmasa bo'ldi aka. Cho'ponchasiga tayoq tashlab bo'lib o'zilan. Tayoq tashlab ajratamiz aka, 20 tami, 10 tami. Ketaveradi. Ketaveradi. Tanlab olsa ichidan terib olaman, 30 ta olaman, 40 ta olaman degan, qanchadan terib olsin? 22 dan terib olsin aka. 2,200 dan, ha? O'ta pala onlar bor ekanda aka. Bu qo'ylarda akalar kelib ko'rish kerak, ustida savdosini qilish kerak. Videoda mana kichina ko'rinadi, katta shunaqa aldanasida videoda to'g'risini aytish kerak. Живой kelib ko'rsangiz, qo'ylar haqiqatda kuchli qo'ylar ekan. Chashdan kelajagi bor. Yomg'irda qolib junlari jitta qabaqa bo'ldi-yu, lekin rangi toza qo'ylardi, xudo xolasa. Qarang, bitta yo'talgan, chuchurgani yo'q ekan jonivorlar. Ko'rish qaytarib turibdi qo'ylar. 2 milliondan bir joyga olsa mabodi 180 ta olsa o'tib berasizmi? O'tib beraman. Xayri bor, ha? Bitta odam olsa o'tib beraman. Gap. Endi o'zingiz Ibrojon, mana qa kichinalardan chiqarib bering. 5 ta olaman, 10 ta olaman desa qanchadan chiqarib berasiz eng arzoni? Xo'p, shuning uchun 10 tagacha chiqarib beramiz. Bo'lsa 10 ta ko'rdim, to'zimam aka, mana shunaqalardan siz yozayotganda qaladan 10 ta ko'rdim. 10 ta chiqmaydi hozir, 7 ta yo 8 ta.
10 ta chiqarib beramiz aka, 1 800 dan chiqarib beramiz. 1 800 dan. Dastavkasini aka, bitta olishsa ham O'zbekiston bo'ylab xudo xolisa qilib bersa harakat qilamiz. 10 ta chiqarib berishgan, 1 800 dan chiqarib berishgan. Qolgan tanlashingizga qarab turib 2 million 21 19 19 yarim holatiga qarab bor. Lekin optimga narx aytildilar. Optimga olganga teng yarmini oling yoki 180 dan oling. 2 milliondan akalar o'tib beriladi. Aytilganiga sotmagan. Hisob aka, qilib beramiz. Sotgan olib kelingan hammasi akalar, bular sotish kerak. Yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Faqat akalar pardoz berilmagan, charchog'i bor qo'ylar, lekin qo'ylar sifati o'ta kuchli. Buni jurini olib turib, 1-2 kun tarab, qonni to'ygizsa akalar 23 deyish oladi desa razi keyin. Nomerni ayting endi. 94lik. 792. 3833. Ola qaraylar, akalar, shu katta qo'shib. Qo'ylar bilan qo'ylar aka. Yana bormi nomer? Bor, 90li. 163. 92-92. Akalar kelaversa, bozor olamdan sizlar albatta chegirmalar bor. Mana shu Marg'ilon toshloqqa kelib turib, devon oldida telefon qilsangiz, Ibrohim o'zi to'sib kutib olishadi. Bemalol keladi. Yo'lni bo'yida joyimizdan. Yo'lni bo'yida hech qanaqa adashmaysiz. Andijondan kelsangiz, Namangandan kelsangiz, faqat katta yo'lni bo'yida joylashgan. Shu akalar, sog' bo'linglar hamani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Iltimos like bosib, chorva guruhlariga, yaqinlariga qo'ydi arzondan, yaxshisidan olaman deganlar jo'natib qo'yasizlar. Juniga ham o'tib beriladi akalar, xudo xolasa. Junni oldiraman, olib bermaysiz, siz o'tib beriladi. Sog' bo'linglar.